Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Qozog'istondagi namoyishlar ortidan O'zbekiston mintaqada liderlikni qo'lga oladi. Buni jazosi pul. Tanish-bilish ko'p. Yo'l patrul xodimi qo'lga tushgan mast ayol tomosha ko'rsatdi. Diqqat, Omikron O'zbekiston chegarasiga chekildi. Shoir Bobur Bobomurod Farhod va Shirinni sudga berdi. Bobo menga raqsga tushishni o'rgatgan. Islom Karimovning nabirasi arxiv suratni e'lon qildi. Yevropa ittifoqi Rossiyani Qozog'istonga qo'shin kiritgani uchun ogohlantirdi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Buni jazosi pul. Tanish-bilish ko'p. Yo'l patrul xodimi qo'lga tushgan mast ayol tomosha ko'rsatdi. Toshkent viloyatida erini ortidan poylab chiqqan mast ayol boshqaruvda bo'lgan Spark yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan to'xtatildi. Tabiiyki, ayol o'zi mast bo'lsa ham aybini tan olish o'rniga xizmat vazifasini bajarayotgan xodimlarga o'dag'ayladi. Bu haqda UzReport telekanali xabar berdi. Qayd etilishicha, joriy yilning 3-yanvar kuni 21:30larda Ohangaron shoh ko'chasida chorrahadan qizil chiroqda o'tgan Spark rusumli avtomobil yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan to'xtatilgan. Avtomobil haydovchisi esa yo'l patrul xizmati xodimlari mashina oldiga kelgunga qadar uddaburonlik bilan yon o'rindiqqa o'tib olgan. Biroq mashina ichiga haydovchidan boshqa hech kim yo'qligi body kamera va videoregistratorga muhrlangan. Ma'lum qilinishicha, rulda bo'lgan ayol mashinani o'zi boshqarganligini tan olmagan. Yo'l patrul xizmati xodimlari ayoldan ichgan yoki ichmaganligini so'raganda, "Men ichgan bo'lgan taqdirimda ham rulda emasman-ku" deya javob bergan. Mashinani kim boshqargani so'ralganda esa eri bo'lgani va yo'lning narigi tomoniga o'tib kalit olgani qora suvga ketganligini ta'kidlagan. Shundan so'ng ayol yo'l patrul xizmati xodimlarining mashinasida tibbiy ekspertizaga olib borilgan, ammo u mast ekanligini tan olib, ichkariga kirmasdan o'zi ariza yozib berishi mumkinligini, erining ortidan poylab rulda mast holda o'tirishga majbur bo'lganligini aytgan. Almatada non xaridi uchun katta navbatlar yuzaga kelmoqda. Qozog'istonda yuzaga kelgan vaziyat tufayli Almatadagi do'konlar oldida navbatlar ko'paymoqda. Shoir Bobur Bobomurod Farhod va Shirinni sudga berdi. Shoir Bobomurodov Bobur Xodiyevich she'ri asarlarga nisbatan mualliflik huquqlari buzilganligi hamda unga tegishli bo'lgan Farhod va Shirin tovar belgisidan huquq egasining roziligisiz hech qanday shartnoma tuzilmasdan foydalanayotganlik holati yuzasidan tegishli chora ko'rish to'g'risida Adliya vazirligi huzuridagi intellektual mulk agentligiga murojaat qildi. Ma'lum bo'lishicha, guruh tomonidan muallif Bobomurodovga tegishli bo'lgan Qalbim bahori, Hayot nomli she'riy asarlarni muallif bilan hech qanday shartnoma tuzilmasdan huquq egasining ruxsatisiz barchaning e'tiboriga yetkazilganligiga va omma oldida ijro etilganligi aniqlangan. Bundan tashqari, agentlik tomonidan Bobomurodov tomonidan taqdim etilgan hujjatlarni o'rganish natijasida yuqorida keltirilgan fuqarolar tomonidan o'z xonandalik faoliyatida foydalanayotgan Farhod va Shirin so'zi Bobomurodovga tegishli bo'lgan 43/87 sonli Farhod va Shirin tovar belgisi bilan o'xshashligi aniqlandi. Tovar belgilari, xizmat ko'rsatish belgilari va tovar kelib chiqqan joy nomlari to'g'risidagi qonunning 26-moddasiga muvofiq tovar belgisi va xizmat ko'rsatish belgisining egasi tovar belgisidan foydalanish va uni tasarruf etish mutlaq huquqiga ega bo'lib, tovar belgisi va xizmat ko'rsatish belgisini yoki shu belgi bilan belgilangan tovarni ruxsat berilmagan tarzda tayyorlash, qo'llash, olib kirish, savdoga taklif etish, sotish, o'zgacha tarzda fuqarolik muomalasiga kiritish yoki ularni shu maqsadda saqlash yoxud ular bilan adashtirib yuboriladigan darajada aynan o'xshash bo'lgan bir xildagi tovarlarni belgilash tovar belgisiga doir mutlaq huquqni buzish deb e'tirof etiladi. Yuqorilarga asosan, guruhning harakatlarida O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 177-moddasi 1-qismida belgilangan asardan qonunda xilof ravishda foydalanish holati hamda huquq egasiga tegishli bo'lgan tovar belgisidan o'z xonandalik faoliyatida foydalanayotganligi sababli agentlik tomonidan holat bo'yicha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi bayonnoma rasmiylashtirilib, tegishli sudga yuborilgan, deyiladi xabarda. Yevropa ittifoqi Rossiyani Qozog'istonga qo'shin kiritgani uchun ogohlantirdi. Xabar berib borayotganimizdek, Markaziy Osiyodagi yirik davlat hisoblangan Qozog'iston mamlakat tarixidagi eng dahshatli norozilik namoyishlarini boshidan kechirmoqda. Avvalida tinch namoyish sifatida boshlangan ommaviy harakatlar hozirga kelib qonli to'qnashuvlarga aylanib ketdi. Jahon ommaviy axborot vositalari markazida bo'lib turgan mamlakat rasmiylarining ma'lum qilishicha, politsiya va aholi o'rtasidagi qurolli to'qnashuvlar natijasida har ikkala taraf
atrofdan o'nlab odamlar halok bo'lgan. 6-yanvar kuni Qozog'iston markaziy televideniyasining xabar berishicha, mamlakatdagi yirik shahar hisoblangan Almatada 2 politsiya xodimi boshsiz holda topilgan. Tahlikali vaziyat soyasida avvalroq shaharda internet bloklab qo'yilgan edi. Buning natijasida esa vaziyat haqida atroflicha yoritib borish imkonsizligicha qolmoqda. Ommaviy axborot vositalarining ma'lum qilishicha, birgina Almata shahrining o'zida minglab odamlar hibsga olingan, 400 dan ortiq kishi jarohatlangan. Shulardan kamida 60 nafari olgan tan jarohati tufayli tibbiy muassasasiga yotqizilib, jiddiy kuzatuv ostida ekani aytilmoqda. Gaz narxining ko'tarilishi ortidan boshlangan namoyishlar mamlakat birinchi prezidenti Nursulton Nazarboyevning hokimiyatdan butunlay ketishini talab qilgan qonli qo'zg'olonga ulanib ketgan. Mamlakat bo'ylab 2 haftalik favqulodda holatni joriy qilgan prezident Qosim-Jomart To'qayev izdan chiqqan vaziyatni bostirish maqsadida Rossiyadan yordam so'ragan. Qozog'istondagi namoyishlar ortidan O'zbekiston mintaqada liderlikni qo'liga oladi. Xalqaro ekspertlar Qozog'istondagi sodir bo'layotgan voqealarni diqqat bilan kuzatayotganligini bildirish asnosida mintaqadagi kelgusi vaziyatni ham prognoz qilmoqda. Ba'zi mutaxassislarning fikricha, voqea ortidan O'zbekiston mintaqada liderlikni qo'lga olishi mumkin. Bu haqda Markaziy Yevrosiyo tadqiqotlar jamoasi asoschisi Jen Murtazashvili o'z Twitter sahifasida yozgan. Qozog'istonning tabiiy resurslari hamda iqtisodiy islohotlarni qabul qilishi unga mintaqadagi kuchli iqtisodiyotga ega bo'lish imkonini berdi. Mamlakatning kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotini yordamga chorlashi mintaqada lider sifatidagi qudratiga putur yetkazadi. O'zbekistonda tashkilotdan tashqari mamlakat sifatida liderlik rolini egallash imkoni mavjud deb yozmoqda ekspert. Diqqat! Omikron O'zbekiston chegarasiga chekildi. Qozog'istonda 8 holatda koronavirusning omikron shtammi aniqlandi. Bu haqda mamlakat Sog'liqni saqlash vazirligi xabar bergan. Ta'kidlanishicha, Almatada 7 va Nursultonda 1 holatda koronavirusning yangi shtammi aniqlangan. Vazirlik omikronning o'ziga xos xususiyatlari sifatida yuqori yuqumlilik, qayta infeksiya xavfining oshishi kabilarini eslatgan. Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, 6-yanvar holatiga ko'ra omikron shtammi dunyoning 126 davlatida aniqlangan. Bobom menga raqsga tushishni o'rgatgan. Islom Karimovning nabirasi arxiv suratni e'lon qildi. O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning nabirasi Imona Karimova bobosi bilan tushgan arxiv suratni e'lon qildi. Imona Karimova suratni o'zining Instagram'dagi shaxsiy sahifasida joylashgan va unga birinchi raqsga tushishni o'rgatgan inson bobosi Islom Karimov bo'lganligini ma'lum qildi. Bobom menga raqsga tushishni o'rgatgan hamda mening birinchi raqsim u bilan bo'lishi muhim ekanligini aytgan deb izoh qoldirgan Imona.